o'tgan safar shundoqqina keldim-da, nayi tomondan chiqarib so'ymgani qildik. Uyga bor, videoni qo'yaman desa, akam qo'ymay qo'ydi, sotilib ketdi deb turibdi-yu. Nega unaqa bilasizmi? Ham mol sifat mana shunaqa zo'r bo'lgan, ham narxi arzon bo'lgan. Bugun ham xudo xolasa shunaqa bo'ladi. Azizxon aka, narxlar zo'r bo'ladimi? Zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Obunachilarga. Sizlar yaxshimi aka? Zo'r, xudoga shukr. Qachemay. Yevoldizmi senga? Rahmat. Assalomu alaykum. Sanjirbek Uskal avtomat obunachilari. Mana bugun haftaning hurmatli kuni, shanba kuni. 30 noyabr 2024 yil biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Urganchi mahallasidamiz. Xudo xolasa Suhrojon akamizda mini firmalar keldik desak ham bo'ladi. Bu qo'llar zo'rlardan kelgan. Inshaalloh narxlar zo'r qilib aytib o'tamiz deyapti. Aytayapman, o'tgan safar kelsam uchun sotilish boshlangan ekan, keyin suyumga qilib ketdim. Qo'yib qo'ymasimdan turib, videoni chiqarmay qo'ying, sotib oldik deyishdi. Bez reklama aka, sababi narx zo'r bo'lgan. Molla sifatli bo'lgan. Bugun ham xudo xolasa shunaqa bo'ladi. Nomerlar ekranda qo'yiladigan nomerda WhatsApp, Telegram bo'ladi. Onlayn savdoga ham iloji bo'lsa harakat qilishadi akalarim. Akalarimiz yangi ikkinchi partiya, uje ikkinchi partiya Sohajon aka? Xudo xolasa ikkinchisi. Ikkinchisi. Bu yoqda nechta? Bu yerda hozir 90 bosh. 90 bosh-a? Qoldi. O'zi ko'proq kelgan edi, endi. 90 bosh. Bu qolar 100 ta kelgansizlar o'sha? Ha, 100 ta kelgan. 10 ta sotildi. Bu haydab olinglar. Aylantirib yuboringlar bag'dan o'tib. Aylantirib olasizlar. Turish yo'q. Aylantirib, aylantirib fonni ko'rsatamiz. Xudo xolasa qaranglar keyin, biz Sanjirbek uz deb yozsinglar, Telegram kanalimiz chiqadi. Akamizni uy mazali kassasi qo'yib qo'yamiz. Yo'q, yo'q, unda aylanib olib kelishlaring mumkin. Hozirda o'zida shunday qonunimizni lokatsiya tashlab olaydi. Sizlarga shunday qonun lokatsiyada tashlab, xudo xolasa nima deydi? Uzoqlarni yaqin qilib beraman, nasib bo'lsa. Menga lokatsiya chat emas, siz u lokatsiya sizlarga kerak xolos akalar. Lokatsiyani sizlar uchun. Kimdir lokatsiyada qiynaladi, boshqa qiladi, ammo ha, hurmatli ko'l, lokatsiya bo'lib kelsangiz osonroq kelasiz. Uchko'prik sentridan sentrda qancha chiqadi? Uchko'prik sentridan bir 10 km duradi, primerni. Ha. Asi bu yoqda. Ketdik, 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 ketdik. Aylantirib o'tinglar sizlar. Aylantirib o'tinglar, fonni mol qimillasin, aylansin. Hammasini ko'rsatamiz shunda. Chunki anaqa bu qolar bor-da, aka. Ko'rsatishimiz kerak-da bularni. Assalomu alaykum. Umringizga baraka. Kelavering. Ona mollar qaray aka. Jonivor 90 bosh. Asosan o'sha paltashkaga o'tib qolibdi bu qolar ko'p. Xudo xolasa. Mollar qarang. Assalomu alaykum. Ana mollar kela. Zo'ra. Nima deysizlar mollar? Sifatiga gap yo'q. Mollar qarang aka. Ba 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 ba. Shuni to'sib oling aka. Ona qarang, Jon aka. Mollarni. Nima deyapti mollar? Xudo xolasa. O'zlar ko'rib baho beraveradi. Xudo xolasa hamma tushunadiganlar ko'radi. Xudo xolasa. Albatta, cholvorida qiziqqan insonlar shundoqqina bilishadi. Zuhojon aka, necha pulda endi mollar aka narxlari? Mollarimiz endi narxlarini shu 13 milliondan 11 milliongacha bor. 13 million so'mdan 11 million so'mga ham bor. Bor, 11ga ham bor. Agar 10 atrofida aytadigan bo'lsak, qanaqa bo'ladi aka? To'g'ri? Endi 10 milliondan ham chiqarib beramiz. Nechta chiqarib berasiz aka? 4 ta chiqarib beramiz, xudo xolasa. 4 dona. Ah, siz meni mantiqqa nima qo'ydingiz? Ko'm qo'ydingiz? 3 tami 4 yoki 5 tami aytadigan desam, jup aytib oldingiz. Men jup sonni yaxshi ko'rardim-da. 6 ta qilib bering aka. Nima deysiz, xo'jayon aka? Bo'ldi, qilib beramiz. 6 ta ham, 10 milliondan. Lekin mollar sifati zo'r ekan, aka, xudo xolasa. Ko'rib turibsizlar. Nima deydi? Yaxshi. Qo'yovsi yo'q, 90 boshdi. Menga qoldi desa nima deysiz aka? Bitta joyga bo'lsa, qo'yig'i yo'q, suyug'i 12 dan kelishaveramiz. Bizda dastavka xizmatimiz qanaqa aka? Dastavka xizmati vodiy bo'ylab qilib beramiz. Qo'ygan joylarga kelishiladi? Kelishiladi. Qo'ygan joylarga kelishiladi. Xudo xolasa. Aylantirib oldinglar. Mollar ko'rinsin-da, hamma mol sifatli mollar. Ko'rsatingiz akalar ko'rsin, bilsin. Unaqa kattalar turibdi ichida. 13 million degani narx talashmayapman akalar hozir. Narxni yaxshi aytishyapti, o'shaning uchun narx talashim kelmayapti aka. Kelib ustida sekin bitta ko'ringlar. Nasib bo'lsa Ablukol, Mickey Mouse, Greyfoot. Orasida mana bunaqa smeshini, sementalga Ablukol gibrid variantlari bor ekan aka. Xudo xolasa ishlar butadi. Ustiga kelish kerak mollar. Qayerdan mol olsangiz ham ustida tanlab ko'rib oling. Birinchi o'rinda. O'sha yaxshi, to'g'rimi aka? To'ppa to'g'ri. Ustida ko'rib olish kerak. Bitta ikkita olsa ham vodiy bo'lak dastavkasi bor aka.
vodiy bo'ylab kelishamiz, bitta ikkitaga bo'lsa kelishamiz, masofasi qarab. Hammasi bitta joyga bo'lsa, qaytgichini dastlab yo'qqa bera olasiz. Hammasi bitta joyga oladigan bo'lsa, Samarqandgacha dastlabki qilib beramiz. Samarqandgacha, qo'ygan Xorazm misol uchun oladigan bo'lib qolsa, uni kelishamiz. Kelishlar, Samarqandgacha bo'lgan yo'l kirasiz, to'laysiz. U yoqni ular o'zlari olib ketaveradi. Shunaqa. Balkim ichida ham bo'lib ketishi ham mumkin, to'g'rimi? Xudo xolasa. Odamning yuzi oftobdan issiq deydi-ku. Haligi kelishib qolib choyxonaga borib gaplashib o'tirganda mendan deb olishingiz mumkin, adashib ketib. Bu yoqda to'g'ri bo'lib ketadi. To'g'rimi aka? To'ppa-to'g'ri. Muomalada hamma gap. Ya albatta, muomala bir-biriga tushishdi. Hammaga muomala bir-biriga tushishdi, to'g'rimi akalar? Nima deysizlar? Bizda shunaqa. Jonivorlar, lekin mollar xudo xolasa zo'r. Azizdi. Kelib qo'yishingizga, tanlashingizga nasib bo'lsa, azizlik mollar. Qo'ng'iroq qiling, qo'ng'ichani. Qalaysan? Jonivorlar. Yaxshi, akalar, xudo xolasa nomerlarni ekranga yozib qo'yamiz. Albatta kelinglar. Biz Telegram kanalimiz Sanjarbek o'zidan nomlangan. Bu ikkala qo'ng'iroq nechib pulga ketadi? Ikkalasi. Nima deysiz? Ikkala qo'ng'iroq misol uchun olmoqchi bo'lsa, nechib pulga ketadi? Qo'ng'irlarda 2 donani o'zini oladigan bo'lsa 12 dan qilib beramiz. 12 dan 20 dan, xudo xolasa. Xudo xolasa bitta. Endi ko'rsatib ketaydi. Mana kalmik sotilmaganmi? Yo'q, bu sotilmagan. Unagi sotilgan ekan-a? Yo'q, yo'q, u sotilmagan. U sotilmagan, kraska sepib qo'yibdi-ku. Sotilmagan, sotilmagan. Mana kalmik nechib ketadi, aka? Mana shu. Kalmikni 12 dan qilib beramiz. Bu kattaroq molda. Mashina ovozida hurmatiga ko'ra bitta boqib ko'rsangiz, go'sht yo'nalishining eng kamida 60% beradi mashina ovozi. Asosan go'sht yo'nalishida. Kimdir shoxi bor, oyoq bo'yoqda yoki qizil deb ko'pchilik tushunmaydi-da. Lekin shoxi bizda to'qol yaxshi deydida, lekin boqib ko'rsa qo'ng'ilar ko'rsatdik, 12 dan qilib beramiz deyshadi akamiz. Xohlasa. Bizda shoxi ko'pchilik to'qol boqqisi keladi, lekin aka bu mollarga, bu nasl bo'lib qolarga shoximi, to'qolmi farqi yo'q. Ketadi bu mollar. Xohlasa. Ko'pchilik bir-biriga ozor berib qo'yadi deb o'ylashadi-da. Ha, yo'q, bular yuvosh, shunaqa. Bular yuvosh. Sherik bular bo'lsa yuvosh. Bitta o'zi bo'lsa? O'zi bo'lsa boylanmaydi-da, buni boylasa. To'g'ri. Arqon ko'rmagan, odamni uncha tanimaydi, shu tomoni bor. Sha. Mana shu mollar zo'r bog'ladi. Kelish kerak, ustida tanlab, o'ziga yoqqanini olib ketish kerak. Nasib bo'lsa. Jonivorlar. Loyim barakasini bersin, akalar. Loyim barakasini bersin. Molni mana sifatini narxi arzonini olaman degan kukularimiz qani kelib bitta o'zinglar bahoni berasizlar nasib bo'lsa. Yaxshi. Men nima demoqchi edim? Muhammad Sodiq. 13 milliondan dediz, tepasi. Tepasi 13 milliondan bo'ladigani lekin. Ha, bo'ladigani. Ha, 13 milliondan o'sha mana bunaqa kattalari bor-ku. Bir 20 ta tanlab olsak, o'sha 13lik novoslaringiz bor-ku, o'shandan 20 ta tanlab olsa, o'zi tanlab oladi degan-ku. Nech puldan berasiz? 20 tani tanlab olinadigan bo'lsa 12,5 dan qilib beramiz. 12,5. Tanlab olinsa. Tanlab olinsa. Ha, tanlab olinsa. Agar bitta-ikkita qo'yuq suyuq orasiga qo'shadigan bo'lsa, yana tushib berishingiz mumkin, to'g'rimi? Ha, kelishaveradi-da, molni holatiga qaraymiz. 15 ta katta zo'rini oladi, 5 ta sal oyoq bo'yog'iga, masalan, unga nisbatan kichikroqni olsa, yana kelishiladi, to'g'rimi? Ha, nechta qana mol qo'shilishiga qarab narxini kelishiladi. Molni kelish kerak, ajratish kerak, aka. Ajratish kerak. Ajratgandan keyin savdosi to'ppa-to'g'ri. Bitiramiz anaqami. Albatta. Bitta bir-birimiz bilan katta o'ynab, gaplashib o'tirganda foyda yo'q. O'zim aka, maqsad sotish. Akalarim, sizlar maqsad olish bo'lsa, xohlasa sotiladi mollar. Keling, qasdi molni ajratib bering, ajratib beringlar. Mana shu yerda mana shuncha odam ajratib berishadi sizga. Keyin savdosini qilaverasiz, xohlasa. Ketdi shu bilan. Akalarim maqsad sotish uchun olib kelgan, bu yerda reklama qilish emas. Lekin o'tgan safar aytdim-ku, dang'illab ketdi. Bu safar ham xohlasa bang'illaydi. Jonivorlar qarang. Zo'r. Loyim egasi uyda buqa bo'lsin. Haqiqiy buqa bo'ladi mana shular. Mana qanday senda aka? Mollari zo'r, narxlari yaxshi, ma'qul. Juda ham o'sha obunachilarimiz bilib turibdi. Keladi. Balki 50 tasini tanlab olsachi. Tanlab oladi lekin aka. Tanlab oladi. Siz teskari qarab turasiz. Faqat u ajrat deganingiz bolalarni ajratib beradi. Tanlaydi. Mana shuni ajrat, buni ajrat, ajrat deydi bo'ldi. 50 tasini shunday ajratib oladi. Ayting aka desa nechib bilan aytasiz? Yoki oxirgi narxi nechib bilan taqab berasiz? 50 tani tanlab oladigan bo'lsa endi o'sha u ham 12,5 dan bo'laveradi. 12 dan atrofida. Tanlanmas. Tanlanib qoladi, kichikroq narxi qoladi. To'g'ri. Uni tanlaydi. Qo'ng'ir ikki, bari ikkita qo'ng'ir ketadi. Uni ularni tanlaydi.
O qoran tanlaydi, ayni tanlab ketyapti. O'zi yaxshi aksariyati. E'tibor yaxshi mol. Shunaqa. Lekin otasiga anaqalardan qo'shadi, aka. Qo'shadi, chunki mana sifatni qarang. Aynidan qo'shishadi, xudo xolasa. Haligi gap bo'lmasa, aka, otasi bitta-ikkita kichik kattasi bo'ladi, boshqa bo'ladi, bo'ladimi? O'shanda siqqa, ko'ps, xullas, siq ham kuymaydi, ko'p ham kuymaydi. Nasib bo'lsa, xudo xolasa. Hurmatli ko'lar, hammamiz shodomizga Allohim baraka bersin. Hammamizga shunaqa qo'llardan boqishlik nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Birinchi o'rinda niyatni yaxshi qilib, xudo xolasa mol olaman deb kelsanglar, akalarimiz mol sotishadi. Hammaga rahmat. Salomat bo'lasizlar. Aka, sizga ham rahmat. Charchamang. Rahmat sizga. Keyingi safar o'tgan safar kelganda o'zingiz eng kamida 100 sob keling degandim, mana 100 sob bo'pti. 100 sob bo'ldi. Keyingizda endi 200 sob kelsangiz, xalqimizga ham mazza qilishadi. Inshaalloh. Aka, rahmat. Charchamang. Sog' bo'ling.